parça parça ge assalamu aleyküm deyip sularımdan usta Oybek. Texas varki aparatımızı hazır çıkış tokulanını koyalımız. Yani bu aparatımız T86-400 varki aparatımız. Biz gereği mutlu geldi. Hazır sularge kıskaça çıkış tokulanını korsatamam. Ki yine bir iki temasla hazırlar beri otamam. Aparatı dostlar yine tekrarla baytamam. Aparatımız hazır kışki günlerde taşkarda kalmasın. İçkarda tursun yani kurucuda saklılar. Çünkü taşkarda kalsa bunda hamısı radyo elementler platalik. Plata nam bo'ladi va ko'pincha tukka tiqqalarinda ertalabda blok pitena tizim yoki tranzistorlar ko'p ishdan chiqadi. Keyin maslahat oyog'on tayiga o'sha taxtadanmi, rezinkadanmi moslab olinglar. Kamroq ishdan chiqadi. Keyin boshlang'ich tokni bosh yo'q ekanimizda pastki holatga qo'yib turib, obkatga qo'yib olinglar, ya'ni ozgina tok berib olinglar. Apparat ozgina to'kib berib, keyin katta to'kni ochaveramiz. 50 amper tok. Endi sekin-astalik bilan qo'shamiz. 50 qo'yamiz va 60 amper tok. Miyaqni yoqadigan qildi bu apparatimizni. Yoqishini qarang, juda ham miyaqki yoqyapti. O, yoqishini. O, mana. Mana buni yoqish deydi mana. Judayam miyaqki zo'r do'stlar, mana bunday nasrokalarda usta Oybek qiladi do'stlar, esdan chiqmasin. Yetmishday sanam ketdi. Judayam chiroyli miyaqki yoqadi. Keyin bu svarka apparatlarimizda shuni bilib qo'ylar, past kuchlanish bo'lsa ham ishlaveradi. Zashita tizim yo'q. Resantan originallari boshqa apparatlarda, sal import apparatlarda kuchlanish 150-160 dan pasayib ketadigan bo'lsa, o'zi avtomatik ko'chadi. Texas varka apparatimizda zashita yo'q, o'shaning uchun past kuchlanishlarda ham bu Texas varka apparatimiz ishlayapti, lekin ko'proq buziladi. Shuni ahamiyatga olinglar, chunki naprejeniya pasaygandan keyin ko'pincha tranzistorlar kuch kelib kuyib qolyapti. Shuning uchun tavsiya qilinadi past kuchlanishda ishlatmanglar. Lekin bu apparatlar ehtiyot uni qilib ishlatsalaring ishlayveradi. Mana hozir 150 ga qo'yamiz, 160 ga. 100 amper tok. Bu normal, chunki bu apparatimizda 2 ta tranzistor turibdi, 60 amperlikdan. Normal 100 amper tok normal. Ko'pi ko'p bo'ladi. Hozir 190 ga qo'yiladi, 200 ga qo'yildi. 100 amper. Yaxshi. Yana ham jiccha hozir 100 dan o'tib ketyapti. Qaytarib quriladi. Qaytarib qo'yiladi, ya'ni 100 amper maksimum normallik. Yaxshi. Keyin tavsiya qilinadi tok baland joylarda maksimum ochib olmanglar, sal regulyatorda orqaroqda ishlatinglar do'stlar. Maksimum ochmanglar tok baland joylarda. Orqaroqda ishlatinglar, tranzistorga kuch kelmasdan ishlaydi. Yerdan bir qarich tevada tagiga taxtacha bolgarka, har xil strushka qirinda tushadigan joylarda iloji boricha uzoqda saqlanglar. Bir oyda bir marta yoki 2-3 marta ochib pudatib turinglar, chunki ichiga chang, strushka, balon pistolar to'lib ketadi. Shuni tavsiya qilaman do'stlar. Demak, sizlarimdan usta Oybek bo'ldi. Bizni YouTube kanalga obuna bo'lish, podpisatsiya bo'lish, like bosish va kommentariyaga o'zlaringni chiroyli fikrlaringni yozib qo'yish esdan chiqmasin. Bizni Telegram kanalimiz bor, usta Oybek. O'sha yerga kirib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, chunki mana bunday yangi videolarimizni Telegram kanaliga ham joylab boraman. Do'stlar, esdan chiqmasin. Telegram kanalimizda usta Oybek, o'sha yerga obuna bo'lish, YouTube kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin, chunki mana bunday qiziqarli video lavhalarini o'tkazib yuborishlaringiz mumkin. Hozircha xayr.